Leksimizin devamı. Prezident Trump hükümeti kabinetinde bəzilə oxşaş göz qaraşqı ega. Yani ular iş qışkandan keyin nihayet ruşan ko'rsatdi ki, ular o'tirib qo'ydigan xalqaro masala shu bo'ladiki, biz nemishqa Jungo o'tirib qo'ygan bir Jungo siyosatini tushundiradigan bu holga kelib qoldik. Biz nemishqa Jungo o'tirib qo'ydigan bir Jungo siyosatini tushundiradigan bu holga kelib qoldik. Deydigan xalqaro masalani o'tirib qo'yildi. Çünkü tagi-tagdan aytganda Amerika biz özümüz ayırıp bergen bir Jungo siyaseti aslida nurg'un ishlarni qila oladigan makonimiz bo'lishi kerak. Demak, bir Jungo siyosatini biz belgilaymiz, shu shart aslida bizning nurg'un ishlarni qila oladigan makonimiz bo'lishi kerak. Wall Street gazetida Prezident Trumpning muxbirga bayon qilgan suhbat e'lon qilingandan keyin Jungo tashqi ishlar ministerligi qattiq inkos qaytarib mundaq dedi. Bir Jungo prinsipi Amerika Jungo munosabatinin siyosiy asosidir. Amerikaning Tayvan masalasining sezgirligini to'ni bilishini umid qilamiz. Tayvan masalasini muvofiq bir taraf qilishini umid qilamiz. Bayonotchi Hua Chunying xonim mundaq ko'rsatdi. Har qanday kishi aniq bilib olishi kerakki, dunyoda ba'zi narsa bilan savdo qilg'ili, oldi-sotdi qilg'ili bo'lmaydi. Bilib olishi kerakki, dunyoda ba'zi narsalar bilan savdo qilg'ili, oldi-sotdi qilg'ili bo'lmaydi. Hurmatli bayonotchi Hua Chunying xonim siz 1945-yil 8-oyning 14-kuni Moskvada o'tkazilgan suhbat. Shu vaqtga suhbat vakili Sunku. Anandan keyin suhbat vakili rasmiy vakil bo'lmasimiz Stalin bilan tanishlik bo'lganligi uchun Jiang Jingo. Onundan keyin suhbat vakili Wang Jiashan. Moşularning hammasi Jungoning suhbat vakillari, Kuomintangning suhbat vakillari edi. Moskvada elib berilgan suhbat bir siyosiy savdo edi. Hurmatli Hua Chunying xonim, siz shu tarixni o'qib qo'ying, aslab qo'ying. Bunaqla qara quyuqlab ba'zida savdo qilg'ili bo'lmaydi deb aldirab hukm qilmang xonim. Kim bir Jungo siyosatiga buzg'unchilik qilib, bu Jungo prinsipini savdo setiqqa dastak qiladi ekan, eng oxirida o'z putiga o'zi palti chapadi. Xo'sh, bir Jungo siyosati qanchalik siyosat bu? Bir Jungo siyosati cho'ng siyosat emas. O bir Jungo siyosati Jungo Xalq Jamhuriyati quruqlikda. Jungo Mingo hukumati Tayvanni bir og'iz gap bilan ayrildigan sho'ng'ishoq berdi Hua Chunying xonim. Diqqat qiling. Lekin hozir gap o tarafni Jungo Kompartiyasiga berib, bu tarafni Jungo Kuomintang hukumati taqsim qilsa, xalqaro jamiyat buni qabul qila olmaydi. Kuomintang hukumati endi tugida oxirlash kerak. Kuomintangning Tayvanning hokimiyati oxirlash kerak. Faqat bu yerda nima bo'lish kerak? Tayvan xalqi o'z taqdirini o'zi belgilash kerak. Beijing olimlari Prezident Trump Oqsaroyga kirgandan keyin Amerika Jungo munosabatida muqarrar davrni yuz berdi dedi. Mavzuli xabar 1-oyning 18-kuni Amerika ovozining Xitoy tili programmasi e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Washington ba'zi olimlar mundaq hisobladi. Yangi saylangan prezident Donald Trump 12-oyning 2-kuni Tayvanning prezidenti Tsai Ing-wen bilan telefonda so'zlashdi. Yaqinda bir Jungo siyosatiga chirmilib qolmasligimiz lozim, dedi. Bir Jungo siyosatiga chirmilib qolmasligimiz lozim, dedi. Bu xiristlar, ya'ni Jungoning adaqli siyosiy chaqildigan harakatlar. Jungoning adaqli siyosiy, ya'ni tayinlik siyosatiga chaqiladigan harakatlar Jungoning nervlarini jiddiylashtirib o'tdi. Bu so'zlar keltirib chiqargan muqimsizlik yangi bir yilda Amerika Jungo munosabati cho'qim tavrash hosil qildi. Bu so'z iboralar bayonlar Prezident Trumpning so'z ibora bayonlari keltirib chiqargan muqimsizlik oldimizgi mush bir yilda Amerika Jungo munosabati cho'qim tavrinish hosil qildi. Cho'qim tavrinish hosil qildi. Olimlar Amerika Jungo munosabatining kelgisi umidsiz bo'ldi. Jungo hozirgi zamon xalqaro munosabatlar tadqiqot institutining boshlig'i. Davi 1-oyning 17-kuni bir qatimli telefon yig'inida Prezident Trump prezident bo'lib saylangandan keyin salohiyat bilan tagnit buzib o'tishliklari Beijingning uningdan ansirashlarni kuchaytirib o'tdi. Prezident Trump
Prezident bop saylangandan keyin salopet bilen keçirenler vatandaşım, salopet bilen Cungo'nun tagligini, siyaset tagligini buzub etiş kılıkları Beijing'nin onundan en sürüşüne küçeytip etti. Davi mundaq görsetdi. Prezident Trump Beijing'in nurgun kişilerinin onunla bolgan ümidini yok çıkardı. Asaslık ekimdekiler mundaq hesapladı. Beijing bu bir yıl Amerika Cungo iki devlet için aytqanda intayin təvirnişcan ve intayin muşakkatlik bir yıl boludu. Biz bu kıyınçılıkның iki devletine taglikini açıdığan kıyın ahvalı düşürüp koymasını ümit kılımız. Demek biz bu kıyınçılıkның aldığımızdaki bir yıl içinde Cungo'nun mu tegini açıdığan yoki Amerika'nın bazı siyasetlerini aşkarlayıp çoңqurlaştırdığan işten yüz bir işini halamayımız davatıdı Beijing. Davi mundaq görsetdi. Bir yıllık davranışdan ki Amerika tarafından uzundan beri çoğ turup gelgen Cungo siyasete qaytıp gelişini, iki devlet münasebetini normallik yüzlendirişini ümit kılımız. Bu Cungoluklarının ümidi iken bu Davi dige alimden. Şangang Pentechnik Üniversitesi Devlet Alqıgan Münasebetler Tədqiqat Merkezi'nin müdiri Suy Davi mundaq hesapladı. Prezident Trump'ın üzemçilik ve tersa karakteri ve Amerika'nın siyasi ve siyasi ticaret muhiti yakın mezgilgiçe Amerika Cungo münasebeti de ümitsiz buluşumuzga sebep bolalaydı. Suy Davi mundaq görsetdi. Biz ro'yi tayyorligimizni qilib qo'yishimiz lazım. Bu kişi yani Prezident Trump yol koymaydı. Apo so'ramaydi. Esimizni saqlashga tegishli bir taraf shuki, Prezident Trump'ning Davlat bexatarlik komiteti va yangi qurilgan savdo komiteti ichida Jungoni yaxshi ko'radigan bir kishi yo'q. Bundan burunqi Amerika prezidentleri o'xshash bir nuqtada vazifaga o'ltirib, 6 oygacha Jungoga hujum qilatdi. Undan keyin savdo üməkləri və diplomatiya sahasidagi amaldorlarning ta'siri ostida Jungoga yo'l qo'yatdi. Prezident Trump'ning atrofida bo'lsa, sovuqqonlik bilan o'ylaydigan va mo'tadil fikr qiladigan kishilar yo'q. Hozir Amerika'nın savdo sanoat sahasidagilarmi Jungoga sahasidagilarmi, ishidami Jungoga yaqin turadigan kishilar yo'q. Şoňlaşqa Prezident Trump'ның atrofidagilar Prezident Trump'ның Jungo Amerika münasebetini yaxshilashiga haydakchilik qilmaydi. Beijing olimlari nima deydi? Jungoning jonijon manfaati xiris e'lon qilish intayin xatarlik deyishdi. Jungo xalqaro munosabatlar tadqiqot o'rnining boshlig'i Davi mundaq ko'rsatdi yuqorida. Prezident Nixon davri 1972-yili Jungoga ziyorat qilgandan boshlab Amerikada asosli aqim bo'lib kelgan Jungo siyosiy uchrashishni yadro qilgan bir ramkaga aylangan edi. Hamkorlik bilan birga ixtiloflarni bir taraf qilish uzun muddatli ramkaga aylangan edi. Davi mundaq hisobladi. Jungo bu ramka bu qurilmadan butunlay qanoat hosil qilmasimi, lekin yanala qabul qilatdi. Davi mundaq ko'rsatdi. Prezident Trump Jungoning atalmish jonijon manfaati masalasiga xiris e'lon qildi. Buni qurol qilib, balki yuqorqi qurilma va ramkaga xiris e'lon qildi. Davi mundaq ko'rsatdi. Yaqindan beri vaqalarning taraqqiyoti bizni andishiga soladigan sabablar shuki, Prezident Trump bu qurilmaga, bu ramkaga degidak xiris e'lon qildi. Amerika Jungo dunyoda eng cho'ng davlat bo'lish sifatida, ikki cho'ng davlatning birdan bir hisoblashadigan iqtisod gavdasi bo'lishidan aytganda, bu sifat taraqqiy qilish, ya'ni xiris e'lon qilish shaklida taraqqiy qilish intayin xatarlikdir. Davi agahlandırıp mundaq ko'rsatdi. Prezident Trump texmi ilgirlagan holda Jungoning jonijon manfaat masalasiga xiris e'lon qildi ekan, bu yo'l borish kelmas yo'ldir. Davi nim deydi? Prezident Trump texmi ilgirlagan holda Jungoning jonijon manfaat masalasiga xiris e'lon qildi ekan, bu yo'l borish kelmas yo'ldir. Bu yerda Jungoning jonijon manfaati nima? Janubiy dengiz masalasi. Jonijon manfaati nima? Tayvan masalasi. Şangang meselesi, şundaqla Uyg'uriston va Tibet meselesi, Sharq Turkiston meselesi. Qatarlıq meselelerini Jungo o'zining jonijon manfaati deb e'lon qilgan edi. Bu yerda Davi nima deydi? Prezident Trump taxmin qilgan holda Jungoning jonijon manfaat masalasiga xiris e'lon qildi ekan,
Bu yol barış gelmez yoldur. Hadi göremiz Davi Efendi ha?